Assalomu alaykum, guruhimiz a'zolari, kanalimiz obunachilari kelar. Xo'p, Marg'ilonda joylashgan agro texnikalar do'konimizga mini xo'jaliklarimiz uchun tegirmonlarimizdan paftor yetib kelgan. Video davomida to'liq obzorlarni qilib, narx-navolari, ma'lumotlari bilan yoritib, arzon narxlarda chiqarib beramiz akalar. Kanalimizga obuna bo'lishni bosib, bittadan like bosib keladigan obunachilarimizga albatta chegirmalarini, dastavkalarini qilib beriladi. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Manzilimiz Marg'ilon hokimiyati to'g'risida joylashgan agro texnikalar do'koni. Xo'p, ko'rib turgan mahsulotlari akalar, bug'doy, makka, guruch mahsulotlarini un holatiga olib kelib maydalab chiqarib berish uchun mo'ljallangan. Soatiga ukam qancha chiqarib beradi bu aparating degan akalarimiz uchun soatiga 50 kilogrammdan akalar 100 kilogrammgacha bo'lgan mahsulotlarni maydalab chiqarib berish xususiyatiga ega. Unini alohida, kepagini alohida qilib chiqarib beradi. To'liq obzorlarga o'tadigan bo'lsak, tepa tomonda o'zini bonkeri bo'ladi akalar. Bunga masalan mahsulotlarni to'ldirib solib qo'yasizlar. Xohlasanglar tepa tomondagi bonkerini kattaroq bonker qilib yasatib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Hozir bu zavodskiy o'zida chiqqan bonkerlik holati. Xo'p, bu tomondan solinadi. Maydalangan holatini, un holatini bu tomondan akalar, kepak ortiqcha yirikroq holatini bu tomondan chiqarib beradi. Dollaringni holatiga qarab turib, mana bu yerda o'zining legirovkalari bor. Burab nima qilib, o'zining legirovkalari tayyor bo'ladi akalar. Ichki tomonida o'zining setkalari bo'ladi. Ma'lumotlarni, setkalarni ko'rsatmasdan bitta o'qib ko'rsatim. O'ziga 140 kg yozgan. Bu Xitoydagi holati. Bizdagi holati 50 kilo, 100 kg-gacha bemalol mahsulotlarni maydalab chiqarib beradi. Ichini bitta ochib ko'rsatadigan bo'lsak akalar, ichida o'zini mana setkalari bo'ladi hamda tishlari bor. Abrot hisobiga bu aylanib turib mashinani elab beradi. Elab mashinani o'tkazib berishning hisobiga sizlarga un qilib chiqarib beradi. Asosiy funksiya mashinada bajariladi akalar, qisib, olib kirib, maydalab chiqarib berish xususiyatiga ega. Endi ukam motorlari qanaqa motorlar bilan jihozlangan degan akalarimizga motorlari 2 motor, mis motorlari bilan jihozlangan. Ramalari motorlar xohlagan tomonlarga legirovka qilib foydalanib ishlatsizlar ham bo'laveradi. Ukam bizga narxi qiziq, narxini aytib o'tib ketgin degan akalarimizga narx-navolari 5 million 500 ming so'm, 300 ming so'm narxini tushirib qo'yganmiz. 5 million 500 ming so'mda ichida uylaringgacha yetib boradigan holatda butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida bo'ladi akalar. Ishlash prinsiplari, ishlash videolarini ko'raman degan akalarimizga kanalga obuna bo'lib o'tadigan bo'lsanglar, ishlash videolarini ham kanalimizga joylab qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqib, bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Pastda nomerlar qoldirib ketyapman. Telefon qilib bog'lanadigan bo'lsanglar, chiroyli qilib yetkazib beriladi. Hozircha sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan yangilarim shular. Shunaqangi un tegirmon qidirgan tanishlarga jo'natib qo'yishni mumkinsizlar.